Tavsiya etaman. Yaxshi чистка, yuzni yaxshilab tozalaymiz, авторский kokteyl atamiz, imkoniyat bo'lsa 5 точка bilan. Nechun desa, zonalarimizda qarishlik aktivlashgan. То есть фотостарение bilan qo'shilgan, ya'ni pigmentatsiya bilan qo'shilgan, dog' bilan. Ikkisi двойной hozir bizada активно yuzimizni уже qaratib turibdi. Bu narsani biza to'xtatmasak, 5 yildan keyin уже плюс 20-25 yosh berib beradi bu yuz. Shu narsani хотя бы vazifamiz bizani to'xtatish. Qo'llaringiz ham обязательно keling. Xohlasangiz bugun uni ham aytamiz. Buni ham o'zini ukollari bor. Еще dog'lar ocharadi. Rasmin ocharadi dog'lar. Еще qurishib yotganlari shular yoyiladi. Свежий lashadi yuz, qo'l rasmiy yaxshilashadi. И uyda ham o'zini surtiladigan narsalar bor. Хорошо? Значит, bugun yuzimizda bizada чистка bo'lishi kerak. Vitanat коктейль. Это мой коктейль витаминный. И 5 точка. Bu protseduramizni narxini aytaman.